Assalamualaikum. Benim ismim Kamil Şahsat. Front-end yönelişinde okuyayım ben. Kursda hazır 5. ay. 5 aydan beri okuyordum. 5 aydan içinde başta HTML, CSS, Bootstrap, SAS öttü. Keyin takviye dasturlaş bo'lgan, dasturlash tillari bo'lgan JavaScript, React texnologiyalarini öttü. Biz evvelden qiziqish bo'lgan, uchun esa menda shunda tushuncha paydo bo'lgan. IT texnologiyasi, ingliz tili siz hozir zamonda ishlash, ish yuritish qiyin deb o'ylaganman. Yana bir sabab o'qishga kira olmaganim bo'lgan, shu bilan dasturlashga qiziqib, o'zim ozroq o'rganib, keyin beri kelganman. Shunda avvalo o'qish kerak. Agar siz topshirib o'tirgan universitet, o'qish muassasasi yaxshi bo'lsa, agar yaxshi bo'lmagan bo'lsa kerak emas, hecham. Men shunday diplomsiz zamonaviy kasblar o'zlashtirgan yaxshi. O'quv dasturidan tashqari bu yerda shu community, ya'ni shu boshqalar bilan aloqada qilish, jamoa ishlash, shunday tanish bilishlar orttirdim. Boshida shu front-endda yo'nalish boshida HTML CSS deganlar oson narsa bo'lardi. Bir oydan o'rgansa bo'ladi. Lekin qiyini shu JavaScript, React degan dasturlash tillari sal o'ylantiradi. JavaScriptda uchun desa shu logika, mantiq, har xil funksiyalar bilan ishlaymiz. O'sha dasturlash asosi desam bo'ladi. Endi kursdan keyin xudo xohlasa yanada bilimni oshirib ishga kirishga harakat qilaman. Keyin xudo xohlasa 2 yil tajriba orttirgandan keyin shu o'qituvchilik qilish ham niyatim bor, boshqalarga o'rgatish. O'zimdan kelib chiqib bir xatam bor. O'ta mag'rurlik o'zingizga dushman bo'ladi. Shu yerdan boshqalarga kerak bo'lsa, boshqalar o'zingiz muhtoj sezishingiz kerak, yordam so'rab, dasturlashga endi kirib kelayotgan yoshlarga maslahatim, shu boshida sabrli bo'lish kerak, kun bilan o'rganish kerak, tartib intizomli bo'lish kerak. Darslarda, vazifalarda har doim o'z vaqtinda bajarib, o'qituvchidan so'rab, o'qituvchidan o'qituvchi bilan gaplashib, boshqalardan so'rash uyalmaslik kerakda. Ya'ni g'ururni yengib kirish kerak. Ayrimlar o'ta uyatchang bo'ladi, ayrim o'ta g'ururli bo'ladi, shuni yengish kerak. Hozirgi zamonda dasturlashni hammasi ham atasi ham onasi desa bo'ladi. Shuning uchun ham dasturlashni o'rganishni maslahat beraman. Dasturlash eng kerak soha deb o'ylayman.